Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Bugungi videomizda xudo xolisa, ya'ni sayohatga nafaqat Xitoyga, balki butun mashhur sayohatga ketayotganingizda aynan nima narsalar olib olishingiz va nima narsalarni olib olishga aynan e'tibor berishingiz haqida azgina gapirib o'taman. Oldindan tabriklayman, ya'ni bu videoni ko'rayotganlar menimcha yaqinda yoki da sayohatga yoki da o'qishga ketishadi. Agarda niyat qilgan bo'lsangiz, ularim niyatingizga yetinglar. Bo'lmasa, videomizni boshlaymiz. Eng birinchi narsadan aytmoqchi bo'lgan narsam, men O'zbekistonda bilmadim, men nomi butun O'zbekistonda biladi, ko'p iste'mol tanovul qilinadigan narsalardan hisoblanadi. Shuning uchun albatta nom bo'ladi. Nonni ham unaqa juda ko'p miqdorda olishga ham unaqa hojat yo'q, chunki agarda aynib qolsa u non, endi tashib olishga to'g'ri keladi. Bu buzida bo'lsa to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bilmadim, o'zingiz qancha yesanglar, ya'ni taxminan bir haftalikni mo'ljallaydi, undan ko'p emas. Ya'ni Xitoyga kelganida ozgina qiynalasiz, ya'ni bu yoqni o'sha o'zini havosiga o'rganishgani uchun non bor edi. Nonni ham iloji bo'lsa o'zi so'rasanglar aytishadi, ya'ni qanaqadir yog'ga echki yog'i kanmi, echki sutigami qilingan non bor, ya'ni aynishi ozgina sekinroq bo'ladida. Shunaqa non olsanglar o'zingizga yaxshi. Keyingisi bo'lsa konserva mahsulotlari bilan olaylik. Konserva mahsulotlari shu o'zingizlar odatda yeydigan, masalan shu go'sht bo'ladimi yoki o'sha baliq bo'ladimi, molokko bo'ladimi, ya'ni o'zingizlarni xohishingizga qarab olaylik. Chunki bu konserva mahsulotlari aynishi qiyin, manimcha aynimaydigan, bu ma'lum bir yil davomida o'shaning uchun keyinchalik yeyishingiz uchun. Keyingisi bo'lsa go'sht mahsulotlari. Go'sht mahsulotlaridan shu kolbasa, qazi yoki o'sha pishloq, o'sha ya'ni o'zingizlarni xohishingizga qarab o'sha olib olsangiz bo'ladi. Ikkigin ba'zi bir davlatlarda, ya'ni go'sht mahsulotlari taqiqlangan, shu ulardan bittasi Xitoy. O'shaning uchun qanaqa olib kirasan degan savolga men javob bermoqchiman. Bitta lifhak bor, nimani lifhak hisoblanadimi? Ya'ni odatda men bunaqa olib kiraman, ya'ni qazi mahsulotini o'sha bitta xamir tayinlanadi va xamir o'rtasiga o'sha qazi qo'yiladi. O'sha xamirni pechga qo'yiladi va u non shaklida tayyor bo'ladi va qarabsizki, ko'rinishidan non, lekin ichida qazi bor. O'yinchi Xitoyga yetib kelasizlar, shu davlatga yetib kelasizlar, keyin ichini ochib bemalol yeyishingiz mumkin. Keyingisi men yaxshi ko'radigan narsalar, endi immunitetni ozgina ko'taradigan, ya'ni havo agarda shunaqa odam bilan chiqib qo'ysa, tezgina tanovul qilinadigan, ya'ni asal, yong'oq, magizi aralashmasi. Men uchun bu juda ham foydali deb hisoblayman. Keyin asal ham olinglar. Asalni o'sha ertalab choy qilib ichsanglar, u juda ham quvvat bo'ladi demoqchiman. Ya'ni o'rganish ko'nikish uchun endi odatda olib keladiganim novot, ya'ni novot men juda ham yaxshi ko'raman. Bunaqa shirinlikni undan xush ko'rmayman, lekin novotni juda ham yaxshi ko'raman. Novot olinglar, ikkigin xohlasanglar, agar qurt yaxshi ko'rsanglar, qurt olishingiz ham mumkin. Ya'ni qurt ko'ngilni aynitmaydi deydimi, shunaqa deydi. O'shaning uchun olinglar qurt ham albatta. Ikkigin men bu yoqqa ko'proq tok bargi olib kelaman, ya'ni tok bargini o'sha maxsus qadoqlangan idishdagi sovuq solib o'sha ya'ni o'sha ayni qomidigan qalinadi va uni olib kelaman, ya'ni o'zim tokbarni pishiraman. Endi o'zbek ovqatlari sog'inganda. Keyingisi bo'lsa, ya'ni mana endi ozmi ko'pmi Xitoyga mana o'qishga davomida o'sha ta'til paytida O'zbekistonga qaytdim va Xitoyga keldim. O'shanda oladigan narsalarim asosiysi, ya'ni o'sha esdalik sovg'alar. Ya'ni bu yerda bu tabiiy hol, ya'ni har xil davlatda o'rtoqlar bolalar bilan tanishasiz, qizlar bilan tanishasiz, o'shanda esdalik sovg'a berishingiz sizga to'g'ri keladi. Shu ya'ni bunda unga shu esdalik uchun. O'shaning uchun esdalik sovg'aga nimalar olgan yaxshi? Esdalik sovg'aga masalan men odatda shu kichkina-kichkina maxsus esdalik sovg'alar olaman, ya'ni o'sha sopoldan yasalgan, o'sha kichkina o'zimizda dodalar anaqasi bo'ladi, chollarni rasmi bo'ladi, shu tushirilgan yoki o'sha muzlatkichga yopishtiriladigan bo'ladi, magnit orqali. Adam shunaqa narsalarni olsanglar bo'ladi, keyin eng asosiysi ichidan chiqmasin, ya'ni bayroq. Endi O'zbekiston bayrog'ini olsanglar, ya'ni bu yoqqa kelganingizda nima desa bo'ladi, patriotizmda g'ururlanib ketasiz, ya'ni o'zbekligingizda. O'shaning uchun bu yoqqa olib kelganingizda biror joyga borganingiz, rasmga tushganmi yoki biror bayram bo'lganida o'shani ko'rsatishganmi, bu juda ham zo'r bo'ladi. Undan keyingisi bo'lsa doppa olinglar, doppa yo bo'lmasa keyin yana sopol idishlar bo'ladi, katta lagan, ya'ni o'zinglar mashhur o'sha osh damlaganingizda, ya'ni yeyishlar juda ham zo'r bo'ladi. Badiiy kitob olinglar. Endi nima kerak bor Xitoyga kelganimizda, Xitoyga kelganda o'zbek kitob o'qiymizmi degan fikr kelishi mumkin.
Lekin baqa kelganida ozgina zerikishsangiz, zerikib ozgina o'zbek tilini, o'zbek zabon odam bilan gaplashish xohlasangiz, yerda atrofingda bir do'stingiz, bo'lmasa kitob o'qiysiz. Keyin keyingisi bo'lsa, ya'ni power bank olinglar, ya'ni sayohatga chiqishdan oldin telefonlarda quvvati har doim to'la bo'lib turish kerak. Har xil vaziyatga bog'liq. O'shaning uchun power bank albatta olinglar. Ana undan keyingisi bo'lsa, ya'ni bitta fleshkaga iloji boricha hammasiga kerak bo'lgan dokumentlar, pasportingizdan tortib, o'sha diplomingiz bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hammasini elektron shaklga yoki da fleshkaga qo'yib qo'yiladi, yoki da Yandex disk ochibmi, yo bo'lmasa email yo'liga o'sha albatta tashlab qo'yiladi. Bu baribir kerak bo'lib qoladi, deb bir qilmasdim. Undan keyin bo'lsa dorilar. Bu yerda endi dorilar to'g'ri ko'pchiligiga ma'lum, ya'ni Xitoyda ya'ni sizlarga kerak bo'lgan dorilarni topish qiyin, o'shaning uchun tomoq og'rig'iga, bosh og'rig'iga, yo bo'lmasa shamollash, isitma, xullas shunga o'xshagan dorilar ololinglar. Agar ichsanglar, masalan, men umuman dori ichmayman. Doriga chunki ishonmayman. Iloji boricha sizlar ham dori ichmanglar maslahatim. Bundan ko'ra masalan, qanaqa sizlarda biror kasallik sezilishidan qat'iy nazar, shundoq anaqa olinglar, sutni olasizlar, qaynatasizlar, asal bilan aralashtirib, issiq-issiq yotar chog'ingizda bitta ichsanglar, yotardan oldin ertasi kuni shuni ketib bo'lasiz. 2 marta, 3 marta qilsangiz bo'ldi. Xohlagan shu kasallikdan baholisa chiqib ketadi. Keyingisi bo'lsa, kiyim kechaklar olib olinglar, o'zingizga qulay kiyim kechak, qaysi endi bu qaysi paytda ketayotganingizga bog'liq. Agarda yoz faslida bo'lsa, o'sha yozgi kiyimlarni olib olinglar. Agarda yaqinda qish fasli kelayotgan bo'lsa, unda qishki kiyimlarni, ba'zi birlarini olib olinglar, chunki bu yoqqa kelishingizlar bilan sizlar shoppingga chiqmaysizlar, bu aniq. Shuning uchun o'zingizga qulay, yaxshi kiyimlarni olib olinglar. O'zingiz hayot tarzida foydalanadigan narsalar, masalan, shampun yoki bo'lmasa chiyish vositasi, yoki da mashnaqa o'zi bo'ladi-yu, boshqa narsalar, ana shunaqalarni olib oling. O'g'il bo'lligi shu soqol oladigan bo'ladimi, sovun bo'ladimi? Ana shunaqa kerakli narsalarni olib oling, chunki bu yoqqa kelganingizda o'sha o'zingizda uyingizda ishlatgan narsani bu yerda ham, ya'ni davom ettirasizlar, chunki endi ba'zilarda o'sha teri nozik bo'ladi, ya'ni yuzinganidan yoki birinchida o'sha narsani toshishi mumkin. O'shaning uchun o'zingizni ehtiyot qilib yursanglar nur ustiga alomur bo'ladi. Keyin bo'lsa o'zingizdagi texnika qurollarni olib olinglar, ya'ni bu demoqchimanki, kompyuter bo'ladimi, yoki da planshet bo'ladimi, yoki da o'sha smartwatch, aqlli soatlar bo'ladimi, ya'ni o'zingizga kerakli narsalarni olib olinglar va o'sha maxsus simlar, USB simlar olib olinglar. Ana undan keyin yo'lga chiqayotganingizda iloji boricha qulay kiyininglar. Masalan, to'g'ri xayolingizda bo'ladi, endi hammaning xayolida bo'lsa kerak, safarga ketyapman, oxirgi o'yinlarda ketaman, bu deysizlar, mayli tushlikka kiyib olamiz, lekin aslida bu juda ham noqulaylik tug'diradi. Ya'ni samolyotga o'tirasizlar, u chamadoningizni sudrab, o'sha davlatga borib, yana sudrab, chamadonni xullas kellab ketasiz, birinchidan. Ikkinchidan bo'lsa, kiyim noqulaylik qiladi. O'shaning uchun ikkinchidan unaqa finka bo'ladimi yoki da futbolka bo'ladimi, oddiy o'zingizga qulay narsani kiyib olinglar. Oyog'ingizga iloji boricha shu maxsus krossovka kiyib olsanglar, ya'ni yo'lda qarab yurishingizga iloji boricha shu oqqoni kostyum shunda anaqa ketmanglar. Yo'lga sizlar endi davlat ishi bo'lsa, davlat orqali ketayotgan bo'lsangiz, kichkina chamadoncha bilan unda yo'lda boshqa. Biz hozir o'qish yo'lini sayohat qilyapmiz, shuning uchun o'zingizga iloji boricha qulay narsa kiyib olinglar. Undan keyin o'sha yo'lga chiqish kelidan oldin tekshiradigan narsalar, pasportingizni albatta tekshirib olinglar. Pasport, undan keyin o'sha power bank albatta olishingiz kerak. Undan keyin uchinchisi bo'lsa, ya'ni hamyon qilib olinglar, o'zingizga hamyon, ya'ni o'sha kerakli plastik kartochkalaringizmi yoki bo'lmasa boshqa davlat valyutasinimi, ya'ni o'sha bitta joyda tursa, ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. O'shaning uchun hamyon tutish bu yaxshi narsa demoqchiman. Shunaqa gaplar o'rtoqlarim, video yoqdi degan umiddaman. Agarda safarga ketayotgan bo'lsangiz, a ti kto takoy, davay do svidaniya. Sizlarga omad, safaringizlar ilohim bexato bo'lsa, eson-omon borib kelinglar. Sizlar bilan bir mohir Hamidulloh bo'ldi. Yaxshiliklarda ko'rishguncha, omon bo'linglar. Rahmat.